Assalomu alaykum, ahli YouTube aynilar, qandaysiz, zo'rsizlarmi? Salomatlik zo'rmi? Kanalimizdan uzoqlashmanglar aynilar, bu videomiz narsa foydali video bo'ladi degan umiddaman. Sizlar joy qurdirmoqchisizlarmi yoki oshxona soldirmoqchisizlarmi, og'il qurmoqchisizlarmi? Sizlarga кирпич kerak bo'lsa, mana shu yerda nomerni yozib qo'yaman. Nomi Odilbek. Bemalol telefon qilasizlar. Masalan, sizlarga 2000 danami, 3000 danami yo 10 000 danami g'isht kerak bo'lsa, shunda telefon qilasizlar. Odilbek, короче, mana shunday g'isht kerak. Necha kamaz to'proq заказ qilayin deysizlar. U o'zi keyin aytadi necha kamaz to'proq заказ qilishlaringizni. Shunga qarab turib ish aparasizlar. Razmerlari mana shu yerda 35 ga 17, qalinligi 14 ekan. Shu yerda, короче, nomeri yozilgan, bemalol telefon qilishlaringiz mumkin. Qum sangiru, g'arotiyu, keyin yana qayer va shu qayerdan bo'lsa, Tojikistonning uylaringizga borib, mana mashinalar bilan borib bemalol quyib beradi ekan. Danasi 2 so'mdan. Bizning kanaldan chiqsangizlar, nasib qilsa, shunday telefon shu Guliston Citydan ko'rdik desangizlar, sizlarga yerlik dana бесплатно quyib beradi ekan, o'zi aytdi. Короче, shu yerga nomerlarga telefon qilasizlar. Kimdir g'isht quydirmoqchi, bemalol aloqa qilib turib, savdolaringizni qilib, ishlaringizni aparingizlar. Jonlaringiz omon bo'lsin, aylar. Like bosganlaringizga ham rahmat, подписаться bosganlaringizga ham rahmat. Yana bossangizlar zo'r bo'lardi, lekin necha процент ham, короче, без подписка ko'ryapti ekanda. Shularni bir bosib turib, поддержка qilib qo'yingizlar. Shu bolani ham ishi oldinga ketsa, biz xursand bo'lamiz. Jonlaringiz omon bo'lsin, только ба пеш.